Uka, Alloh omadingizni berib, yaxshi barakali pullarni topib turibsiz. Qanaqa moshina olar ekan deb o'ylanib turibsizmi? Bugun sizga bitta zo'r moshina topib qo'ydim, uka. Uka, moshinamiz Jetour X90 Plus eng katta, eng full uka. Moshinamiz o'sha siz istagan ikkita o'rindiqliga, oilaviy tog'larga, ebelarga borgani ham zo'r variant ekan uka. Uka, moshinamiz torpeda matviy turibdi. Moshinamiz holati ham ideal ekan. Moshinamiz yurgan probega 54 ming ekan, lekin bundoq qarasangiz bir 10 ming, 15 ming yurgan mashinani vidini berib turibdi. Mashinamizga tonirovka ruxsatlari bor ekan. To'rtta Nexia molonlarni qo'yib qo'yilgan ekan. Mashinamiz holati ideal ekan. Mashinamiz narxi uka o'zi pashti yarim narxda ekan. Bu 2023-yilda o'lib minganlar o'zi biladi. 40 ming, 45 ming dollar o'lib minishgan ekan. Hozirgi mashinamiz narxi 23 900 dollar. Barakasiga ozmoz o'tib beramiz. Egalarni uni pastda oldirib qo'yamiz ukalar.